Masjidimiz ham ochilish arafasida oz kelgandim. Bola ichkari dezinfeksiya qilingan, tozalanib bo'linibdi. Sal kech qolibman. Endi hozir tashqarida o'sha masjidning hovlisiga kiradigan joyda o'sha xlor sepiladigan qilib sensorlik uskuna qilinyapti. Kiritgan odamga o'sha xlor sepilinadi. Ya'ni dezinfeksiya qilinadi har bir kiritgan odam. Bir oy biroz oldin, shu 1 soatlar oldin Termizdan viloyat imomimiz va boshqa prokuratura, milliy xavfsizliklardan kelishibdi. Hamma joyda ko'zdan kechirishibdi. Hammasi joyida, xudo xohlasa. Shu dushanba kunga ochilishga qadar tayyorgarlik bo'lyapti bu yoqqa. To'g'risini aytaman. Umuman boshqacha bo'ldim. Endi so'z bilan tasvirlash qiyinu. Internetda ko'rardik masjidlar ochilgan payt odamlar qanday yugurib kirib kelishi. Ayniqsa men Masjidul Aqso ochilganda ham ko'rgandim odamlar yig'lab kirgandan sajda qilib baribir hissiyoti boshqacha bo'lar ekan.
Hozir bir o'zimman, hech kim yo'q ichkarida, tashqarida ish bo'lyapti hozirroq. Hozir ichkarini hozirroq ozroq joylarini oldim videoga. Hozir tashqarini ham ko'rsataman. Ish qilib yana ham Allohning uyining qadrini, jamoatning qadrini o'zimga ancha sezildi. O'sha jamoatsiz qolganimiz, jumalarda ham o'qiy olmay qolganimiz ancha qadrini sezdim o'zim. Sizlarda ham shunaqa bo'lsa kerak. Xo'sh, buqa endi oldingidek karantin davrida hozir zich bo'lib namoz o'qilmas ekan, jamoat bo'lsa ham xuddi shaxmatdagi katakcha borki, oq qora katak shaklida orada masofa bilan namoz o'qilar ekan. Uni ko'rsatib beraman agar iloji bo'lsa. O'zlaringiz ham ko'rgan bo'lsalaringiz kerak, shu hamma masjidlarda ham, boshqa davlatlarda ham shunday o'qilinyapti, orada masofa bilan. İki kişinin orası da, içi bölmesi bir metre masofa var. Kuddi şahmet, şahmet ki okşayıp cöyleşilerken de. Evet, şunları rakıp ayet edeyim bilsek. Hazır. Az gene keç kopman. İçkarlarda falan tozalı bölüşken. Yani taşkarını az kürüstemem. Ketdi. Bir tushuntirib yuboring da qanaqa bo'lishini. Xo'sh, mana bu sensor. Mana o'rtaga qo'yiladi. Harakatlar chekiladi bu. Bunda qo'yiladi-da, bu 200 g tok ulanadi. Pastda motor bor, bochka bor. Mana bunda esa suv tepadigan nimalar, katta sensorlar bor. Odam kelganda hamma sensor odamni sezadi, harakatlar chekilgan ishlaydi. Yana odam o'tgandan keyin to'xtaydi. Buni maqsadiki o'sh bochkadagi suvni xilorda ekran qilishlik. Maqsad shu, tejamkorlik. Mana bu yerda. Mana bu yerda bochkamiz bor, mana bu yerda motorimiz bor. Hozir ustanovka bo'lyapti, tayyor bo'lgandan keyin yana keyin tayyor holatini ko'rsatamiz sizlarga. Bo'ldi, shunday. Mana shu ikki tarafdan yurib bo'ladi.